Beshinchi magazinga keldim, Toza bozordagi. Qani, ko'ramiz. Assalomu alaykum aka. Nechsiz? Oydinmisiz? Jonlimisiz? Ahvollaring yaxshimi? Ne yangilik aytib tursiz xalq uchun? Xalq uchun yangilik, bizlarda основной yangilik, tovarlarga ushaltirib turibmiz. Ha. Shu sezonimizga yetkidik. Xudo xohlasa, yana bugundan kurtchalarimizni ildik. Xudo xohlasa, endi bomba narxlarda qo'yayotirmiz. Pelikan kurtchalarimiz bor ana. Yonlab borib ko'rsatishing mumkin. Har xil model. Bularchadan bular ishlar? Noyob. Shulari данный momentda 330 000 so'mdan qo'ydik shu velikanlari. 330 ming so'm demak. Razmeri? Velikan. Ha, razmeri. 62 ga to'g'ri keladi. 62. O, katta ekan bunda demak. Ha, velikan o'zi ham ko'rishing mumkin. Ha. Bundan kattalar ham bor. Nerki bu? Bular hammasi 100% Xitoy bizlarda. 100%. Ishlab chiqarish yo'q. 100% Xitoy. E, bular nima bular ag'ay, bu kichkinalar? Bunda ko'pinchalik qizlar so'raydi-da. Komment Bular- nima? Kommentdan so'rasalar ishlaydi. Ha, qo'l olinami uni? Qo'li olinadi, yakasi olinadi, to'ppi solinadi. Ham kurtcha, ham jaket bo'ladi. Ha. Данный momentda ikkitasi birda. Ikkitasi birdan. Ha. Bular hammasi hamyonbop 220-230 ming so'm bular. Данный momentda yana hech kimda yo'q narxlar. Keyin bular основной bu yana 250 ming so'mlar. Bular Plastik dim nima deydi? Yo'q, bu кожа kostyumdir. Ichi мех li. Yakasi olinadi. Buni keyin hech kimda topilmaydigan varianti Ha. velikani bor. Necha XL? 5 XL gacha. 5 dan 9 gacha. Bu 54 62 tamom. 5 razmer. 54 62 kelaveradilar. Bemalol 280 ming so'm. 280 dan. Tamom, оптом. Asosiy sizda оптом mi yo donami yo? Bizda asosiy оптом. 90% оптом bizda. Nelara tarqatasiz? Asosan shu Karakalpak, Xorazm. Xorazm, Karakalpak, Turkman ham keladi hozircha. Turkman keladidan, Turkman endi kam bizlarda, lekin основной Xorazm, Karakalpak. Почти 90%. Yaxshi. Plashlama bu, новый bu. Plashlar, shu plashlarimizni yana скидка ga qo'ydik uka. Ha. Shu plashlarimiz 300 ming so'mdan. 300 ming so'mdan. Hava, sababi bizlarda vaj ko'p. Vajimiz ko'p, indadan tovarimiz ham ko'p. Bular 300 ming so'm. Ishidagi modellarimiz ham 300 mingdan qo'ydik. Bular основной 320, 340 sotilgan. Voy, bular nechik bular? Bu ne bu nima bu? Bu vajlar uka, bular ham jaket bo'ladi, Ha. ham jaket bo'ladi. Yine bir zamokda yengil olinadi, yengil qo'yiladi. Ham jaket bo'ladi, ham ikki taraf. Ov, ichini ham giysa bo'ladi. Ichini ham giysa bo'ladi. Ham ikki tarafdan bu shunday narsa bu. Bu to'rttasi birda deydigan vaj ish shu. Hop. To'rttasi birda deydigan vaj ish shu. Buni dahshat ekan lekin. Buni xohlasa aylantirib ham giyaveradi. Ha, aylantirib ham giyadi, yengil olib ham giyadi, ikki taraf ham etib giyadi. Mana shunday narsa bu. Necha berib turibsiz buni? Buni данный момент 240 ming so'mdan berib turibmiz. 240 ming so'mdan. Keyin buni velikani bu uka dim kam, noyob topilmaydigan narsa yana velikani. Ha. Bu velikanini 300 ming so'mdan beramiz. Bu ham shuni yangi olinadi, обязательно yangi olinadi. Yangi olinmasa bo'lmaydi. Bizlarda ko'p narsalar, 90% narsani yangi olinadi. Yani. Ha, xohlasa ichmak, xohlasa. Xohlasa ichmak, xohlasa jemper kiyadi. Ham ikki taraf. Bu ham ikki taraf giysa Bu ham bo'ladi. ikki taraf. Ha, demak xohlasa ichi bilan aylantirib giyaveradi. Keyin bizlar yana bu ishda ishlaydigan domlalarimiz bor yana, misoli ko'ring. Ishda ishda mana qoshli kerakmidi deb Oddiy. Ama bankda ishlaydigan odamlar bor yana. Полный shuni hozirgi данный momentda sezonli narsa giyib, misoli ko'ring, o'zining formasi bilan ustundan buni kiyib ketaverishi mumkin. Bular baholaricha? 240 ming so'm bo'ladi hammasi. Agar siz yaningizda Hazorasp bozori и sizni profilingizga ulanib kelaman desa, скидка arzonroq qilib berib bilasizmi? Ne bilaman, u narsa qo'ldan keladi. Asa obunachilar, Hazorasp bozoridan keldim и obuna bo'ldim deb turib, просто og'iz bilan aytinglar, sizlarga скидка etib bundan ham arzon aytib beradilar. Hov. Ag'a, shuncha narsani nelarga tarqatasiz buni siz? Bu narsalar основной shu Xorazm, Qoraqalpoq, основной o'zimizni bozordan ham ko'p olib sotadilar. Ha. Основной o'zimizni bozordan tarqatamiz. Endi bu narsani biz hech qachon ko'zga emasmiz. Bu narsa o'zing bilasan. Ha. O'zing yonimda, bir yonimda kelayotirsan. 20 yildan beri bor bu narsalar. Shunday bo'lib kelayotir, davom etib. Hali bu bir склад bu. Buning skladdan uchisi bor uka. Birisi ko'na bozorda, birisi uyda. Man bir narsa hayronmandan ag'a, shu Hazorasp territoriyasидagi tadbirkorlar o'zini ko'rsatmaydi internet ijtimoiy tarmoq orqali-da. Lekin Xorazm, Qoraqalpog'iston, Nukus hamma yerga tarqatasizlar. To'ppa to'g'ri gapingga aytaman. Endi bizlarda yangi kibrlanib ketdi, manmanlan bo'lib ketdi degan ma'noda aytmaydilar bizdagilar hammasi. O'zini ishini bilaman. O'zini ishini davom ettiradi sekin. Uning internet shart emasda. Endi sen ukam bo'lib, ag'a, bir siz chiqing deganing uchun men bu narsani ko'rsatib turdim. Hazarasp xalqida ko'p tadbirlar aytadi manga, chiqar, chiqar dedilar. Majburlikdan chiqib turibdi ag'am. Man iltimos etganim uchun chiqib turibdi-da. Ko'rib turibsizlar, asosiy оптом chi shular. Toza bozorda 65 magazinda Instagramlarni отметка qo'yaman, obuna bo'linglar. Olib sotaman desangizlar ham поддержка etadilar. Hazarasp territoriyasidan ham bozorga chiqadiganlar bemalol bog'lanib o'zlari bilan gaplashaverasizlar. Ko'rib turibsiz, yana оптом joyi. Bundan ortiq yana nima o'rgatadilar? Podvoli bilan ber. Axey, inaxi. Bular to'g'risi gunnamaydi-da. Ko'rib turibsiz yana.